Andijon tumanida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida keng qamrovli profilaktik tadbirlar davom etmoqda. O'tkazilgan navbatdagi tungi xizmat oldi yo'riqnomasida xodimlar hamda faollarga fuqarolar osoyishtaligini saqlash, jinoyatchilikning barvaqt oldini olish yuzasidan atroflicha tushunchalar hamda zarur ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Shundan so'ng profilaktik inspektorlari va boshqa xizmat xodimlari hamda faollardan iborat tarkib el osoyishtaligi yo'ldagi faoliyatlarini davom ettirishga kirishdilar.